Xo'p, yana bitta savol kelgan ekan mana. Gruppani, guruhni Telegramda guruh ochgan odam, ya'ni account owner, ya'ni vladelis deymiz. Ana shu odam guruhdan chiqib ketdi. Ya'ni admin ham yo'q, owner ham yo'q. Bu holatda guruhni o'zimizniki qilib olishimiz mumkinmi degan savol berilgan ekan. Xo'p, buni iloji yo'q, chunki guruhda guruhni ochgan odam ham, guruh administratori ham guruhda yo'q. Bu holatda guruhni o'zlashtirishimizning umuman iloji yo'q. Na uni o'chirib tasha olamiz, na guruhga birovni administrator qilib belgila olamiz, boshqa hech qanaqa iloji yo'q. Bu holatda nima yechim bor? O'zimiz alohida guruhga qilamiz, o'zimiz unda owner bo'lamiz. Bu holatda bemalol boshqa ishlarni ham bajarishimiz mumkin bo'ladi.